Sizga qo'ying bo'ldi. 8,5 ga qo'yib beraman shu mashinani. Nomeringiz bilan qo'yasiz. Nomeringizni qo'yaman, o'zi gapirasiz. Sotsangiz bitta rahmat aytsangiz bo'ldi aka. Barakami? Barakami shu 8,5 ga? Baraka. Qilganlaringizdek savdosini ustida o'zingiz bo'laysiz. Mana shu Tiko sotuvda yillari 2001-yil aka. Aka 10 million deb turdilar, 8,5 million shu dogovor bo'ldi. Motori yog' yopdi aka. Motorni qilib berish akam bo'yinlarda. Aka bo'yingizdami? Bo'ynim. Mana ro'zoy yalg'on nima yo'qdi. Xadovoylar qanday buni? Xatoy chotki. Chotki. Qolgan hammasiga javob berasizmi? Hujjat kim otida? O'tkir ekan nomida. O'tkir akangiz nomida. Buna generalka chiqadimi? Chiqadi. Hamma narsa qilib berasiz, to'g'rimi? Dokumentda muammo yo'qdimi? Yo'q, yo'q, muammo. Bo'ldi akajon. Mana ana shu mashincha, mashinamiz yili necha yil? 2001 mi? 2001 mana. Salon qismchalari ham chotki, normalni turibdi. Ham telefon ham podarka sizlarga deb ayta olaman o'zlaringki. Bu odam ham bunaqa ishchala qilib yurayotganlar, bunaqa unsa e'tibor bermaysizlar. Mashinamiz salonchasi chotki turibdi, o'zi ham normalni. Olasiz menas tayyor yurib turgan mashin. Motor lekin shu akam bo'yinda. Ko'rsatilgan raqamni chiqaylar, akam ko'nglar balki qo'l solib ko'ringlar. Bir nima o'tsalar, o'talar bo'lmasa o'tmay ekanlar. To'g'rimi aka? Ismingiz nima edi? Doston. Doston aka. Qayerdan edi? Jartepa. Jartepadan Doston aka. Taniganlar bo'lsa, aka bitta like bosib qo'yinglar. Vashudar bo'lib ketdi. Aka, barakasini bersak kim olsa ham. Yangi rabotchi obuna bo'lishni unutmanglar. Bundan zo'rlasizlar kutmoqda.